Dasturimizni tezkor xabar bilan boshlaymiz. O'zgidromet O'zbekistonning 9 ta viloyatida sel va suv toshqinlari kuzatilishi mumkinligi haqida ogohlantirgandi. Xususan Samarqand viloyatining ayrim hududlarida kuchli yog'ingarchilik kuzatildi. Natijada Samarqand ko'chalarini suv bosdi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi ma'lum qilishicha, Jizzax viloyatining Baxmal, Forish, G'allorol va Sharof Rashidov tumanlarida kuzatilgan sel oqimlari natijasida jiddiy talafotlar ko'rilgan. Yog'ingarchilik oqibatlarini bartaraf etish jarayonida dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, Forish tumanida 4 nafar fuqaro, 1 nafar erkak va 3 nafar ayolni sel oqimlari oqizib ketishi natijasida ular halok bo'lgani aniqlandi. Jizzaxlik muxbirimiz tabiat hodisalari aks etgan tezkor tasvirlarni bizga jo'natdi. Paxta poli mana shu pol yomg'ir ko'pligidan chala ko'p yog'ganidan qara pol paxta poli seli 30 gektar maydon. Bugun 20-aprel. Mana sel kelyapti egiz buloqda. Bugun shungacha bunday bo'lmagan. Bog'chani mana birinchi etaj derazasigacha suv. Mana nima bo'lsa hatto ishga uyda suv dahshat bosdi. U akmalakan. Akmalakaniki qara, 1.5 belgacha suv chiqdi. Yevorlarimiz deydi. Yetdi-da. Mana qara, mashinni ko'rdingmi asl oqib ketishini? O'na. Mazkur sel oqimlari ayrim aholi yashash joylariga, ijtimoiy soha obyektlari, maktabgacha ta'lim muassasalari, maktablar binolariga hamda ekinzor dalalariga ziyon yetkazdi. Hodisa oqibatlarini bartaraf etishga Jizzax viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasining barcha shaxsiy tarkibi, kuch va vositalari jalb qilindi. Ayni paytda Baxmal tumanining Nurafshon mahalla fuqarolar yig'inlari, Gulobod qishlog'ida, G'allorol tumanining Moltop qishlog'ida, Sharof Rashid tumanining Ko'boshi mahallasi hamda Forish tumanining Egizbuloq mahallalarida qutqaruv ishlari amalga oshirilmoqda. Mazkur hududlarda muhofaza zonalari belgilab olinib, sel yo'llari o'tgan joylarda xavfsizlik postlari tashkil etildi va u yerda transport vositalarining harakatlanishi vaqtinchalik cheklandi. Mazkur joylarda evakuatsiya ishlarini tashkil etish ishlari ham, tadbirlar ham tashkil etilmoqda. Xususan Forish tumanining 15 sonli maktabidan 180 nafar, 9 sonli maktabgacha ta'lim muassasasidan 109 nafar tarbiyalanuvchilar o'z vaqtida evakuatsiya qilinishga erishildi. Hozirda hodisa oqibatlarini bartaraf etish ishlari davom etmoqda.